Assalomu alaykum azizlar, xush kelibsizlar kanalimga. Har doimgidek sizlar bilan Timur Malik. Bugungi videomiz yangilik bo'ladi. Ya'ni men IT parkga bordim va bu videoni sizlarga tayyorlashga qaror qildim va bir-ikkita o'sha yerdagi ishlaydigan mutaxassislar bilan suhbat qildim. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, albatta bu ma'lumotni joylashgan orientir qilib Diyor atelini olishlaring mumkin. Ya'ni Diyor atelini orqasida joylashgan bu IT park, ya'ni raqamli texnologiyalar markazi. Videoni ko'ringlar va albatta agar yoqsa like bosinglar va kanalimga obuna bo'linglar. Ha, aytgancha bir narsa, mana shu kanalga a'zo bo'linglar. Mana ko'rib turganlaringdek, Insarka degan kanal o'quvchilarimdan bittasi iltimos qildi, shuning uchun sizlarga shu kanalni reklama qilyapman. Agar sizlar rus tilida bo'lgan videolarga qiziqsangiz, albatta kiringlar va obuna bo'linglar va qo'llab-quvvatlanglar. Bu bola endi boshlayapti videolar olishdi va mendan shuni kanalni reklama qilish iltimos qilgandi. Albatta sizlarga yoqadigan bitaman. Qani ketdik. Tashriflarimiz 2020-yili iyul oyida ish faoliyatini boshladi. Hozir bizda bir nechta yo'nalishlarda mutaxassislarimiz bor. Albatta asosan ya'ni yangi hammamiz biladigan yangi kasb dasturlash bilan shug'ullanadi. Dasturlashning deyarli hamma sohasida yo'nalishlarimizda hamma yo'nalishlari bor. Misol uchun dasturlash oddiy Android, iOS dasturlashdan boshlab va backend dasturlashgacha hammasi mavjud. O'rganmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ushbu sohalarni hammasiga ustozlar ham mavjud. Yoki biror odam ish kerak bo'lsa, ya'ni ishchi o'rinlar ham mavjud. Bundan tashqari, zakaz bo'lsa, qiladigan odamlar ham bor. Asosan hozir bu xonamiz ingliz tili xonasi, ya'ni IT-ga, aynan IT-ga yo'naltirilgan ingliz tilida o'rgatiladi. Odatda bu kurslar 3 oydan iborat bo'ladi. Keyin albatta ingliz tilini o'rgangandan keyin boshqa biror dasturlashga kiradi. Dasturlashni o'zini o'rganishimiz ham mumkin. Bundan tashqari 1 million o'zbek dasturchisi deb nomlangan bitta loyiha, ya'ni O'zbekistonga yaqindan qilingandi. U Arabiston bilan, adashmasam, Arab Amiratlari bilan qo'shma qilingan. Udacity platformasini hamma yaxshi biladi. Uni nano degreesigacha tekin o'rganish mumkin. Bu narsa hozir albatta tekin. Hamma yo'q tekin. Pastda shunchaki sizdan talab qilinadigan narsa kelib ro'yxatga yozib, aytilgan vaqtda, aytilgan muddatda kelish talab qilinadi, xolos. Bundan tashqari pullik kurslar ham mavjud, masalan Androiddan yoki iOSdan yoki web, frontend, backend hamma sohada mavjud. Bundan tashqari video studiyalarimiz bor. Video studiyada mutaxassis kerak, masalan video studiyamizda hozir mutaxassislarimiz bor, agar boshqa o'rinlarimiz ham bor. Kimdir masalan video montaj mutaxassisi bo'lsa, bemalol kelib ishlarni qilishi, masalan yoki bo'lmasa kimgadir video kerak bo'lsa biradi, yoki reklama uchun, bannerlar uchun nima kerak bo'lsa, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda reklama uchun bannerlar yaratib berish, dizayn sohasi ham hamma nimalarimiz bor, mutaxassislarimiz mavjud. Bo'yicha o'zim faoliyatim olib boryapman. Hozirda biz Premiere, After Effects dasturlarida ishlayapmiz va o'qituvchilar, ustozlar kelib o'zining video darslarini bu yerda olishyapti va biz ularga video darslar tayyorlab beryapmiz. Va sizlarni ham bu markazda ko'rishdan xursand bo'lamiz. Assalomu alaykum. Demak, Abdusalom Mo'minovman. Grafik dizayn sohasi bo'yicha ishlaymiz, shug'ullanamiz. Hozirda Anqo nomlangan dizayn studiyani
boshqaraman. Juda ko'p proyektlar qilganmiz. Hozirda Marmon shahrida raqamli texnologiyalar markazi bor, mana shu yerda. Vaqtincha kelib ishlab turibmiz. Ya'ni bu yerda bitta ma'lumot uchun yaxshi bir demak, baza yaratib, yaxshi shogirdlar tayyorlab ketish niyat. Vaqtincha o'zi karantin paytida kelgandik, nasib qilib shu yerga kirib qoldik hozir. Hamma sharoitlarni berishgan. Mana bular videolarni yana bir ko'rsatib bo'ladi. Mana kompyuterlar juda ham mo'jiz kompyuterlar berilgan, davlat tomonidan olib berilyapti. Demak, mana bu kompyuterlarda qisqacha konfigurasiyasi bo'lsa, i5'ni 9. avlod protsessor bilan ta'minlangan ilk protsessor. Xo'sh, DDR4 optik grafikaga berilgan. Kechroq tanishmasam, 2030 bo'lsa kerak. Xo'sh, video kartalar bilan video mo'jizni hamma yo'q mana klaviaturani ko'rsatdi. Hamma chiroyli ko'rinish. Bu yerda bizga bepul berishyapti. Bepul emas, sen qanaqa bo'lib pul chiqaradi albatta. Lekin asosiy maqsad ya'ni shu yoshlarni yaxshi bir kasb egasi bo'lish. Biz sohamiz juda ham zo'r soha. Biz odatda video o'tiram ishlayman. Notebookim bor, notebook olganman. Internetga kiraman, o'zi maxsus platformalar bor, platformaga kiraman. Apple dizaynlar turadi, dizaynlarni qilib beraman, pulimni tashlab berishadi. Xalqaro ishdan ketaveradi. Logotip bo'ladimi, oddiy poster dizayn bo'ladimi, mobil telefonlar uchun dizaynlar, masalan, web dizayn bo'ladimi, kitoblar dizayni bo'ladimi, qadoqlar dizayni bo'ladimi. Hamma ishni qilaveramiz. Va mana shu ishlarni bolalarga o'rgatish. O'rtacha oyiga o'rgangan bo'lsak, bechoramizga kelib o'rgansa, O'zbekiston sharoitida 2-3 millionlik oylik olsa bo'ladi. Mana shu sharoitda. Ishga kasbga juda ham naqa ko'p talab ko'p dizaynerlarga. Ayniqsa grafik dizaynga juda ham talab ko'p. Chunki ishlab chiqaruvchi juda ham ko'p. Har bitta ishlab chiqaruvchiga o'zining brendi bo'lishi kerak. Albatta, logotip qo'llanadi, filmistik qo'llanadi. Undan keyin qilgan ishlarini chiqarayotgan mahsulotni ijtimoiy tarmoqda dizayn qilib, odamlarga iste'molchiga ko'rsatgisi keladi. Undan keyin chiqargan mahsulotlarni hammasiga dizayn kerak. Mashinasiga dizayn qildiradi, filmingni bo'lgan kadrlar qildiradi, o'sha odamlarni kiyimgacha qildiradi. Hamma yoqda dizayn bor. Ya'ni bitta dizayn bilan ishlaydi. Mana shunaqa O'zbekistonda bu sohaga juda ham xos e'tibor topdi. Salohiyat yaxshi bo'lsa, yaxshi bo'lar bo'lsa, keyin mana shu yerda bemalol grafik dizaynni o'rganishlar mumkin. Hozircha men bu yerda juda ham ko'p qolmayman. Kimdir imkoniyati bo'lsa, kelib, bir oy ikki oyda yaxshi kasb o'rganishi va mana shundan keyin bemalol ishini topib ketishini xohlaymiz. Salomat bo'linglar.